Masjidul Misr. Yangi masjid, Misrdagi eng katta masjidlardan biri. Bu yerga mana 30 ta g'urfa qilishgan, 30 ta g'urfa, ya'ni 30 ta xona. Har bir xonada bir poradan Qur'on devoriga yozib chiqqan, bir poradan. Bu краска bilan yozilmagan, toshga o'yib yozilgan, toshga. Mashaalloh, biz kirgan g'urfa Al Juz'ul Xomis Ashar, 15-pora, Isro surasi. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom. Mashaalloh. Jamil jiddan.